Abdulaziz. Voy, qattiq yuribsan, ha? Uxlab qolma. Zo'rg'a turdim, ishon. Shunaqa uyqum kelyapti. Bolam, tura qol, hayitga kech qolamiz. Hozir. Dada, nimaga hamma hayitga chiqadi? Ertalabdan kunni voqli boshlaganda baraka bo'ladi, bolam. Bo'la qol. Ha, bo'ladi. 5 marta kiribdilar, turmanmi? O, sen gapiryapman. Voy, o'zingdan uyqusirayotgan ekansan-ku. Bo'pti, ketdi. Davay. Voy, bu quyosh ham chiqib ketdi-yu. Gapirma, ber. Ibodatlar qabul bo'lsin. Rahmat jigarim, billa bo'lsin. Menga qara, ketdim uyga, kiraman, tappa tashib uxlayman. Uyga? Mana o'sha o'g'lim, esingdan chiqmasin. Ertalabdan erkak kishi oilasi uchun bozorlik qilganda baraka bo'ladi. Sen uyga borur, mahallaga o'taman, mahallaga. Sen bola jinnimisan, qaytib ketyapsan ertalabdan? Sizu uyga kirib olib, tappa tashlab uxlaydigan ishim bor meni. Bo'pti, davay. Ko'rishamiz. Ada, tez-tez uyga ketaylik. Hozir bolam, uydagi siningga, onangga oldin hayitlab olaylik, undan keyin ketamiz. Shu kerakmi? Bolam, erkak kishi uydagi ayollarni xursand qilsa, baraka bo'ladi. Tak, non oldim, qaymoq oldim, gulni oldim.